Dadasi, mana buni qarang, ichida mehmon kelyapti. Bo'yi uzun, semiz, qarang. Obay. Ey, kunduz sovug'ida xudo deb tinchgina uyingda o'tirib nima qilasan birovni bezovta qilib, a? Ey, shunaqa sovuqda kim mehmonni xohlaydi endi? Menga ham kerak emas mehmon. Sovuqqa umuman uyda hech bola ham yo'q. Yo'qoting mana shu mehmonni. Nima qilay shuni? A? Nimadir, nimadir qiling. Turgan joyda cho'ktirib yuboraymi shuni? Ha? Roziman. Qara, ketdi mana. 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 Bir, oy, Ey, issiq ekan, a? Mana, mana yana bir marta mana. Mana. Mana, o'l, o'l, mana, mana. Cho'kib o'l. Ana, Ana. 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 Yo'q bo'ldi. Padar la'nat. Voy. Oyijon, Ha! sizmisiz? Sizga nima bo'ldi? Voy. Ha, ariqdan o'taman desam, shalap etib boshim aylanib tushib ketsam bo'ladimi ya? Qo'y tavba, shu palakat ham bormidi? Siz mehmon qaynonam ekanligini bilganimda qo'lim kuysa ham bostirardim.